Yunusoboddagi bekat oldidan ayol kishining murdasi topildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Yunusobod tumani Shahriston bekati oldida odam o'ldirib ketilganligi haqidagi xabarlar tarqalgan. Holat yuzasidan Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Aniqlanishicha 2020-yil 12-dekabr kuni Yunusobod tumani Gisar ko'chasida shaxsi noma'lum yoshi taxminan 35-40lardagi Osiyo millatiga mansub ayol kishining murdasi qotillik alomatlari bilan topilgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-modda birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyatni fosh etishga qaratilgan tezkor tergov harakatlari olib borilyapti. Avvalroq Qoraqalpog'istonda 22 yoshli qiz va uning 79 yoshli buvisi pichoqlab ketilgani, Andijonda 9 yoshli qizaloq o'ldirib ketilgani hamda Farg'onalik yigit internet orqali tanishgan qizi unga turmushga chiqmasligini aytgani uchun qizning uyiga borib 2 oylik chaqaloqni o'ldirgani haqida xabar qilingan edi. Armaniston Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan Tog'li Qorabog'da hujum boshlanganini e'lon qildi. Rossiya mudofaa vazirligi sulh buzilganligini tasdiqlamoqda. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, hujum mintaqaning janubidagi Stari Taglar va Xsabert aholi punktlari tomon boshlangan. Mudofaa vazirligining ta'kidlashicha, hujumni qaytarish uchun Armaniston qo'shinlari choralar ko'rmoqda. Rossiya mudofaa vazirligi voqea tafsilotlarini ma'lum qilmasdan tinchlik bitimidan beri 1 marta sulh buzilganligini tasdiqladi. Ozarbayjon tomoni hali vaziyatga izoh bermadi. Tog'li Qorabog'da o't ochishni to'xtatish to'g'risidagi sulh 10 noyabrga o'tar kechasi e'lon qilindi. Kelishuvlarga muvofiq Ozarbayjon tan olinmagan Tog'li Qorabog' hududining qariyb yarmi ustidan nazoratni qo'lga kiritdi. Sulhga Rossiya vositachiligi bilan erishildi. Muvofiqlikni nazorat qilish uchun mintaqaga Rossiya tinchlikparvar kuchlari yuborilgan. Buxoroda poyezd Nexia bilan to'qnashdi. 2 kishi halok bo'ldi. Joriy yilning 29 noyabr kuni Buxoro viloyatining Qorovulbozor tumani hududidagi Buxoro neftni qayta ishlash zavodi tasarrufidagi ichki xo'jalik avtomobil yo'lida teplovoz va Nexia ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Yo'l transport hodisasi zavod tasarrufidagi ichki xo'jalik avtomobil yo'lining Qorovulbozor razyezdi 144-chi sonli bekatlar oralig'i 4000-chi kilometr 3-chi beketi bilan kesishgan temir yo'l kesishmasida yuz bergan. Korxona tomon yo'lga chiqqan Nexia haydovchisi yaqinlashib kelayotgan poyezdni ko'rib ham temir yo'l kesishmasdan tezroq o'tib ketish maqsadida qatnov qismiga o'tgan. Natijada teplovozning old qismi Nexia'ning chap tomoniga urilgan. Hodisada avtomobil haydovchisi va uning yo'lovchisi og'ir tan jarohati olib voqea joyida vafot etgan. Ma'lum bo'lishicha qurbonlar Buxoro neftni qayta ishlash zavodi xodimlari bo'lgan. Bu zavod Xorazm industriyasiga asos bo'lishi kerak. Prezident Shavkat Mirziyoyev Urganch shahridagi qo'shma korxonada amalga oshirilayotgan loyihalar bilan tanishdi. Ma'lumki, ushbu korxona 2014-yilda faoliyat boshlagan. Endilikda uni 3 bosqichda rivojlantirish rejalashtirilgan. Dastlab qishloq xo'jaligi texnikalarini yirik bo'g'inli yig'ish, ikkinchi pallada sanoat usulida yig'ish, uchinchisida esa ishlab chiqarishni mahalliylashtirish mo'ljallangan. Shu maqsadda joriy yilda Xitoyning ushbu korporatsiyasidan 4.3 million dollarlik texnologik yig'uv liniyasi va uskunalar olib kelingan. Mazkur energiya tejamkor texnologiya mahsulotdan narxi pasayib, raqobat bardoshligini oshirishga xizmat qiladi. Import detallar o'rni to'ldirilib, mahalliylashtirish darajasi 2021-yilda 51%ga yetkaziladi. Shuningdek, hozir bu yerda 30 kishi mehnat qilayotgan bo'lsa, kelgusida yana 60 ta ish o'rni yaratiladi. Davlatimiz rahbari qishloq xo'jaligi mashinalari, yig'uv payvandlash uskunalarini mahalliylashtirilgan texnika va ehtiyot qismlarini ko'zdan kechirdi. Bu zavodning imkoniyatlari juda katta, dedi Shavkat Mirziyoyev. Lekin ularni ishlata olmayapmiz. Shuning uchun bu yerda yana nimalar chiqarish mumkinligini va kelgusi yillarda chet eldan qanday texnikalar sotib olishga ehtiyoj borligini chuqur tahlil qilib, ularni shu yerga buyurtma berish, imkonsizlarini kooperatsiya asosida tayyorlash zarur. Bu zavod rivojlanib, Xorazm industriyasiga asos bo'lishi kerak. Shu yerda Xorazm viloyatida ishlab chiqarilayotgan sanoat mahsulotlari ham ko'zdan kechirildi. Eronda muxolif jurnalist Ruhulloh Zam qatl etildi. Eronda xorijiy razvedka xizmatlari bilan hamkorlik qilganlikda ayblanib sudlangan muxolifat jurnalisti Ruhulloh Zam qatl etildi.
Zam Oliy sud uning jazosini yengillashtirish va ishni qayta ko'rib chiqishni rad etgandan 4 kun o'tib, 12-dekabr kuni ertalab osib o'ldirilgan. Zam Eronning eng taniqli muxolifat faollaridan biri va mamlakatdagi yuqori lavozimli amaldorlarga qarshi ayblov dalillarini nashr etgan Telegram kanalining asoschisi edi. Kanal Eronda 2017-yilda bo'lib o'tgan norozilik namoyishlarini faol ravishda yoritib borgan. Eron sudi Zamni hukumatga qarshi faoliyat hamda AQSh, Fransiya va Isroil razvedka xizmatlari bilan hamkorlikda aybdor deb topdi. Eron rasmiylariga ko'ra, jurnalist o'z postlarida o'quvchilarni tartibsizliklarda qatnashishga chaqirgan. Zam bir necha yil Fransiyada yashab, u yerda siyosiy boshpana olgan. 2019-yilda u Islom inqilobi soqchilari korpusi tomonidan o'g'irlab, Eronga olib ketilgan. Taxminlarga ko'ra, uni Iroqda o'g'irlashgan. Ma'lum qilinishicha, Zamni mahalliy faollardan biri Iroqqa eksklyuziv intervyu olish taklifi bilan aldab chaqirgan. Avvalroq Eron hukumati yadroshunos olimning o'ldirilishiga aloqador shaxslar qo'lga olinganini ma'lum qilgani, Eronda Al-Qoida yetakchilaridan biri yo'q qilingani va turkiyalik inson huquqlari faoli Ebru Timtik 38 kunlik ochlik e'lonidan so'ng vafot etgani haqida xabar qilingan edi. Qirg'iziston prezidentligiga 18 kishi nomzod bo'ldi. Qirg'iziston Markaziy saylov komissiyasi mamlakat prezidentligi uchun 18 nafar nomzodni ro'yxatdan o'tkazdi. Bu haqda Markaziy saylov komissiyasi matbuot xizmati xabar bergan. Markaziy saylov komissiyasi Qirg'iz Respublikasi prezidenti lavozimiga 18 nafar nomzodni ro'yxatga oldi, deyiladi xabarda. Nomzodlar orasida Butun Qirg'iziston partiyasi yetakchisi Adahan Madumarov, mamlakat prezidenti vazifasini bajargan Sadir Japarov, Davlat Milliy xavfsizlik qo'mitasi sobiq rahbari Abdul Segizbayev hamda parlament deputati Kanibek Imanaliyev ham bor. Qirg'izistondagi muddatidan oldingi prezidentlik saylovlari 2021 yil 10-yanvarga belgilandi. Dastlab 63 kishi prezidentlikka nomzod bo'lish uchun Markaziy saylov komissiyasiga ariza topshirgan. Biroq faqat 20 nafar nomzod kerakli 30 ming ovozni yig'ib 10 ming so'm miqdordagi to'lovini to'lagan. Yakunda Markaziy saylov komissiyasi ikkita nomzodning ovozlarini soxta deb topib qabul qilmagan. Nomzodlarning tashviqotlari 15-dekabrdan boshlanadi. Eslatib o'tamiz. 4-oktyabr kuni Qirg'izistonda navbatdagi parlament saylovlari o'tkazilgan edi, ammo odamlar uning natijasidan norozi bo'lib namoyish uyushtirdi. Natijada mamlakatda tartibsizlik va talonchilik avj oldi. Namoyishlar oqibatida mamlakat bosh vaziri Kubatbek Boranov va prezident Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqdi. Talab to'plari vaqtida qamoqdan chiqarilgan Sadir Japarov tez orada bosh vazir etib tayinlandi va keyinroq prezident vakolatlarini bajarish ham vaqtincha unga o'tdi. Biroq u prezidentlik saylovlarda qatnashish uchun barcha lavozimlarni tark etdi. Dunyoda 80 yil ichidagi eng og'ir iqtisodiy krizis boshlanishi mumkin. Koronavirus pandemiyasi oqibatlari tufayli dunyo 80 yil ichidagi eng yomon iqtisodiy tanazzulga duch kelishi mumkin. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres ma'lum qildi. Pandemiyadan kelib chiqadigan ijtimoiy va iqtisodiy zarar juda katta va zararni qoplaydigan vaksina yo'q, dedi u. Guterres shuningdek qashshoqlik va ochlik xavfining ko'payishini bashorat qildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rahbari ushbu holatga tengsizlik va jamiyatning adolatsiz tuzilishi sabab bo'lganiga amin. Guterresning fikricha, hukumatlar ushbu global tahdidga birgalikda javob bera olmagan. Avvalroq Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat masalalari bo'yicha rahbari David Beasley milliarderlar va biznes tashkilotlarini dunyo bo'ylab bu yil ochlikdan o'lish xavfi ostida bo'lgan 30 million odamni qutqarishda yordam berishga chaqirgan edi. Koronavirus pandemiyasi tufayli 32 milliondan ortiq odam o'ta qashshoqlikda qolishi mumkin. Bular 1.9 dollardan kamga kun kechiradigan odamlardir.